Tinglay boshlaganingiz lavhaning anonsi saytimizda chop etilishi bilanoq bir tinglovchimizdan asteroid sayyora yoki planeta emas, asteroid bu asteroid degan tanbih yetib keldi. Haqli tanbih, lekin u ozodlikka emas, O'zAga aytilishi kerak asteroidni sayyora deb atagan shu agentlik. O'zA yana bir ma'lumotni noto'g'ri beribdi. Agentlikning Yapon olimlari tomonidan yaqinda ochilgan kichik sayyora 22948 asteroidga Xalqaro astronomiya uyushmasi Maydanak nomini berdi jumlasidagi yaqinda ochilgan degan aniqlama ham mutlaqo noto'g'ridir. Chunki katta kuch talab qilmagan izlanishlarimiz 22948 asteroid O'zA yozganidek yaqinda emas, balki bundan 13 yil oldin, 1999-yilning 2-oktyabrda ochilganini ko'rsatdi. Xo'sh, qayerdan keldi bu yumshoqroq aytganda g'alizlik? O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Astronomiya instituti direktori, fizika matematika fanlari doktori professor Shuhrat Egamberdiyev Ozodlik bilan suhbatda bu savolga ham javob berdi. Uni lavha oxirida eshitasiz. Hozir esa olim bilan o'tkazilgan suhbatdan ba'zi parchalarni tinglang. Xush xabar. Garvarddagi kichik sayyoralar xalqaro markazining navbatdagi sirkularida bizga yaxshi xush xabar keldi. Bu juda ham yaxshi sovg'a bo'ldi bizga. Bu xabar shundan iboratki, Yapon astronomlari o'sha ochilgan sayyoralardan biriga O'zbekistondagi Maydanak observatoriyasini nomini berishni taklif etishdi. Nega nom O'zbekistondan tanlandi? Buni asosi shundaki, biz Yaponiyalik olimlar bilan anchadan beri Maydanak astronomiya observatoriyasida birga tadqiqotlar olib boramiz. Maydanak observatoriyasi Qashqadaryo viloyati Qamashi tumanida joylashgan. Maydanakdagi astronomiya observatoriyasi Yevro-Osiyo hududidagi astronomik obyektlarni kuzatishga eng qulay observatoriya. Hozirgi kundagi eng jahondagi mashhur observatoriyalar Gavay bilan Kanar orollarida kelasi joylashgan. Shularda oralig'ida Maydanak observatoriyasi bu nimalarga juda qulay hisoblanadi. Mustaqillik sharofati bilan Maydanak observatoriyasida biz xalqaro aloqalarda juda keng yo'lga qo'ydik. Shuning natijasida hozir Maydanakdagi observatoriya hamdo'stlik mamlakatlarining ichida eng zamonaviy asbob-uskunalar bilan jihozlangan observatoriyalardan ham eng yaxshilardan biri hisoblanadi. O'zbek astronomlari ham sayyora ochgan. 2009-yilda astronomiya institutining xodimlari shu Maydanak observatoriyasida bir yangi sayyora ochdi. Bu sayyora xalqaro astronomiya jamiyati tomonidan qayd etilgandan keyin bu yerda prezidentimizning taklifi bilan ana shu sayyoraga Samarqand nomi berildi. O'zbek sayyoralari. Hozirgi kunda O'zbekiston bilan bog'liq 5 ta sayyora bor edi. O'zbekistoniya, Xorazmiy, Avitsena, Ulug'bek va Beruniy. Muammolar. Maydanakda sharoitlari nihoyatda og'ir. Tog' sharoiti bo'lganligi uchun biz hozir etda agarda avtonom elektr ta'minoti bo'lganda edi bizga juda qulay bo'ladi. O'sha uchun hozir biz takliflar bilan chiqyapmiz. Ular ham bir qandaydir nimada qonib qolsa kerak. Masalan, o'sha yerda avtonom quyosh energiyasi manbalarini qo'yganimizda edi, unda bizga juda ham bir nima bo'lardi. Astronomiya ilmida yoshlar ko'p. 95% xodimlarining yoshi 40 dan pastda. Maydanak asteroidi qachon ochilgan? Endi yaponlar ochgani aytilayotgan asteroid 1999-yilning 2-martida ochilgan degan oktyabrda. Oktyabrda. Ha, 99-yil, 13 yil oldin. Da. Nimaga bugun aytilyapti bu? Xalqaro astronomiya jamiyati Yaponiyaga ma'lum kvota berdi. Aytdiki, sizlarga sizlar nom berish huquqiga egasizlar degan. Yapon olimlari bizning sohamizdagi odamlar aytganki, biz O'zbekistondagi observatoriya nomini bermoqchimiz bittasiga degandan keyin shu taklif aynan o'tdi. Yaponiya astronomik jamiyatidan ham o'tdi. Keyin yana uni haligi kichik sayyoralar markazi shuni tasdiqlab Maydanakni nomini berdi. Bu bizning Maydanak observatoriyasini olib borayotgan ishlarining juda katta e'tirofida. Endi domla, mana men o'zim tushunganimni aytay, to'g'ri tushundimmi, noto'g'rimi? Demak, 22948 asteroid 99-yili ochilgan, ha? Xo'p. Va unga nom mana endi berildi, shundoq tushundim. Endi berildi, to'g'ri. Voy domla, katta rahmat sizga. Tushundim.